Hammaga salom, sizlar bilan Bullix Bulldrop. Bugun biza 667 coin bilan balansimizni to'ldirib oldik. Maksimalni plyus qilish harakatini qilamiz. Tak, bu yerdagi Bullix Bulldrop kanali полный promokodli tashlab boriladi. Bu kanal YouTube'dagi описаниеda turibdi, o'tib qo'yinglar, так что kam bo'lmaysizlar. Unda biza кейсlar ochishni boshlaymiz. Tepadagi 199 talik кейс bitta otib ko'ramiz. Средний risk qilib olamiz. И bitta ko'rib olaylik. Нормальный, lekin foizi вообще kam ekan. Bitta mana shu перчаткаdan berib yuborganda ham qichib bo'lardi. Qani ochamiz unda. Normal narsa bersin ish qilib. Voy, bitta o'tib ketdi. Mayli, sal minus. Yana bitta otamiz. Vay. Vuy, Zaynab. Уже плюс, уже нормальный, нормальный. Bulldrop mana shunaqa qota chiqaryapti, qichchu, молодец Bulldrop. Нормальный berdi, lekin yana bitta otib ko'ramiz. Boshqa кейslarni ham bitta ko'raylik. 199 talik otaymi? O'sha minus berishni boshlaydi. Boshqa кейs otib ko'raylik, mayli. Tak. Нормальный кейslar ham yo'q-da уже. Hozir minus berishni boshlaydi. Давай bitta 99 talik otib ko'ramizmi? Nima deysizlar, bolalar? O'rta riskda. Endi bitta zo'rdan tushib qolsa, qichchu bo'lardi. Mayli. Bitta низкий riskda bitta ochaylik. Bismillah. Normal narsa ber. Normal, sal plyus, sal 3 plyus. Mayli, yana bitta. Normal emas. Normal narsa bersa bo'ldi. Billa. Ey, yo'q, нормальный ekan. Просто qaramasdan ochyapman-da. Высокий risk ketdi. Bismillah, bismillah. Ha, ketdi. Mayli. Bitta bu bilan to'xtab qolmaymiz, yana bitta ikkita кейslar otib ko'ramiz. Hali daxviy кейslar otamiz sizlar bilan. Bitta oltoshka ketadimi? Gaz. Normalnisdan berib bitta qichuvda Bulldrop. O'zi sikish boshlayapti bu oltoshka ham. Средний risk go. Нормальный, bitta нормальный ber. O'sha mintali berib qo'y, uni bermaydi endi bu. Zaynab qildi. Boshqa кейsni otmasa hozir средний mayli, высокий risk ketdi. Нормальный, bitta нормальный. Shuncha minus berdi. Chiqa. Voy kallangni ishiga sani. Bu кейsdachi вообще foyda topib bo'lmas ekan. Altoshka otmanglar, maslahat. Altoshka bot, musor. Mayda-mayda кейslar otib 59 bitta средний risk go. Нормальный narsa beraversa, lekin bolalar Gref 60 UC. Sikdi. Sikdi. La. Уже akop berib qo'yib, endi Bulldrop o'zidan ketyapti. Jalla. 39 средний risk go. Bitta normal narsa ber. Bitta berganing nima bo'ladi? Bitta berganing nima bo'ladi? Nechchilik endi bu? 51 sal plyus, 11 plyus. Mayli, yana bitta. Нормальный ber. Bla, bitta o'tib ketdi. 3 plyus, mayli. Bitta yana. Ber bitta mifik. Fay. 10 minus. Нормальный, mayli. Bo'p turadi, bo'p turadi. Bitta. Normalniysini bersin. Ha, Zaynab. Ozgina plyus tomonimiz bile. Mayli, yana bitta go. Bitta ber cho'tkisidan, bitta ber. Nimaga o'tib ketar ekan, nimaga o'tib ketar ekan? Ikkita dumaloq qizil jala. Bitta ber, bitta mifik ber. Mayli, mayli. Bizada 1000 bor zotda, 1000. Bitta. Mana mashina bermasa, buldirib kod чистый. Sikti. Бля. Нормальный plyus berdim deb endi minus berish boshlab chichiqo. 12 bo'lib ketibdi bu pasimiz. Mayli. Ichki kabinetga kirib yechib olamiz. O'zi ikkita dona narsamiz bor ekan. 119 yechamiz. 198 ni 199 tali otib ko'ramiz, bolalar. Boyagidek pizas berib qo'ysa, bugun minus qiramiz deb o'ylayman man. Вообще normal narsa berish o'zi bo'lmayapti. Ko'rasizlarmi, sikyapti 60 dan нахуй. Бля, уже sikdi, jalab 199 kallasiga siksin harom. 59 bitta otamiz, средний риск, go. Bitta mana shu pichoqdanmi, дробашка dan berarsa jush bo'lardi. Mana shu buldirib nimasi miyasini urishib qo'ygan bir bola plyus bersin deb endi. Unda 39 lik средний risk bitta otamiz. 71 нормальный, yana bitta 20 нормальный emas. Так, boshqa keysga o'tmasak bo'lmas ekan, уже minus berishni boshlabdi, o'zinglar ham ko'ryapsizlar. Так, nechtalik otsak bo'lar ekan? 99 talik bitta otib ko'raylikchi, bolalar. Средний risk, go. Bitta mana shu pichoqdan, перчатка dan beraversa, бля, zo'r ish bo'lardi. Ber нормальный. 3 plyus nima bu endi? 3 plyus. Bitta bersa mana shunda нормальный. Бля, kallasiga. Sal-sal plyus beryapti, uni ham zo'rg'a zo'rg'a 20-30 beryapti. Bitta нормальный sidan beraversa. Нормальный lekin bu нормальный, нормальный sal foyda. Хорош, хорош. Уже berdimda, mana tiqishni boshlayapti bu ham bo'ldirib. Ber bitta нормальный. Ana sikdi. Bolalar sekin boshqa keysga o'tmasa, уже minus berishni boshlayapti bu ham. Bitta sal нормальный keys topib olaylik. Shu 39 lik средний bitta otib ko'raylik, нормальный bersa bersin. Minni ochgim kelmayapti-da просто. Voy, нормальный, нормальный. Voy, бля, мифик. Bo'lsa ham 18 ekan, sikdi jalab. Man нормальный o'tiribman, бля, долбан ga o'xshab. Bitta 33 somsa. O'zbekiston uchun bitta нормальный sidan ber, давай. Sikdi. O'zi faqat tiqar ekan mana shu. Бля, baribir ochishga majbur qildi-da, гандон. Kallasiga tit tit tit. Yashik. Mana shularni olaylik, bolalar. Нормальный, давай, давай. Uy, 102. Oo. Yaxshi, yaxshi. Mana shuni обмен qilib yuboramizmi? Ha, mayli, turib turaversin hozircha пока. Bitta 59, 99 lik gazmi, bolalar? 99 lik ketadimi? Kichkina kichkina keyslardan boshlash kerak-da. Похуй, обмен нахуй. На, короче. 199 lik gaz. Средний риск, go. Bitta нормальный narsa bersa bersin, unda din нахуй bildiribdi. Hehe. Sikdi mana. Nechi endi bu? 99 minus. Mayli, пока. Так, так, так. Мифик нормальный bo'lsin faqat. Nechi? Nechi? 220, хорош, хорош. 20 окуп. Bitta нормальный sidan ber, короче. Berdi mana. Faqat sikishdan boshqachasini bilmas ekan mana shu bo'ldirib kallasiga. Бля, дохуя minus bor уже, bolalar. 500 plyus, yo'q. 300 plyus bo'libdi. Shuncha bitta высокий risk otib ko'ramiz. Средний risk mayli, 19. Нормальный bitta. Sikdi, bo'ldi. Hozir yana ozgiga bay kallasiga buni sapyor bitta ko'taraylik, bolalar. Nechi tikamiz bu yerga? Так, 7 tikaylik. Ha, ammiga sizga. Sapyor ham g'irt пидор bo'libdi lekin. Mana shularni olib turish kerak bolalar. Так, nima qilamiz endi? Обмена 25 ketdi. Kerak emasdi, mayli, bo'lib turadi balansimizda. Так. 199 lik bitta средний риск qotillik нормальный bersa bersin, nasib olsa deymiz bunga ham, bolalar. Ber нормальный, voy Zaynab. Faqat minus ishlaydi. Mana chichyapti, бля. Бля. Нахуй yotyapman. Уже ami chiqib ketdi, asab buzilyapti уже, bolalar. Onasini ishi eskisini. Бля. Похуй, ochib tashlaymiz vakansiya, bolalar. Amini chiqardi kondon. Бля. Бля, mingta bugun minusdalar. Onasini eshiga hurmat qilsin. Ikkita. Bitta bir 99 lik otaylik, bolalar. Высокий, средний риск, go. Открыть быстро. Нормальный ber endi. Бля, nima foyda 10. Бля. Sikiti mana. Sikiti mana. Zaynab bir qordi mana shu pulrop. Бля. Nima qilamiz endi? Бля. Pul pastda ham sur narsalar. 39 lik bitta средний риск otaylik, открыть быстро, go. Normal narsa ber. Bolalar, bugun максимальный minusga kirdik. Mana shu videoni 100 ta layk qilaylik, bolalar. Yana open case qilamiz, xudo xolasa. Hamma layk, obuna bosib qo'ysin. Hammaga omad, gaz, bolalar. Lekin pes minus qildik.